Er xotin futbol o'ynasa bo'ladimi? Savollarni ham ajoyib kelib qoladi-da. Er xotin futbol o'ynasa bo'ladimi? Bo'ladi, yo'q qarasa bo'ladi. Er xotin futbol futbol o'ynasin. Basketbol o'ynasin. Er xotin top o'ynasin. Voleybol o'ynasin. Qanaqa qilibki er xotin bir-birlariga qancha mehr bersa, qancha muhabbat bersa, bu savob ajr. Dinda hiç qanaqangi bunga nima yo'q, nima deydi? Hop, monili yo'q. Erkak ayol kishi shu bilan xursandmi? Qilish kerak erkak kishi. Hammada yugursin deblar. Albatta payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom va xuddi Oyisha onamizga o'xshab yugursin. Kurashan endi nima desam bo'ladi? Erkaklar bizni efirda ko'proq erkaklarni kuzatyapti shekilli. Ayolingiz qanaqa qilsangiz shu xursand bo'lyapti, ko'nglingni oling endi. Yo'q. Xo'mlashmasa o'ynasin. Xudo beradi sizlarga ham bir gap ochilib qolmasin bu. Temada ham bir gap ochilib qolmasin. Zo'rg'a turasizlar. Bir pasda mana kambetlar kelyapti. Xo'mlashmasa o'ynasin, bekinmasa o'ynasin. Sizni eshitsam tezroq uylangim keladi. Zulman kendine başka kaptırıyor. Siz ne istedim tez Rabbim'le yükledim falan. Öyle yiğitimiz. Ey Allah. Tinç buluyla sağ ol selam buldum. Olaylarımız tinç bulsun. Bahli bulsun ilahim. Umidimiz şu, niyetimiz şu. Hamma o'zini qo'shgani bilan qo'sha qarasin. Iloyim, nima deydi? O'ynab, kulib, video uvali juvali bo'lib qo'yadi-yu. O'ynab, kulib, uvali juvali bo'lib. Qanaqa qilib bo'lsa-ki, shu baxtli bo'lsalaring bo'ldi. Saodatli bo'lsalaring bo'ldi. O'zlaringiz, ayollaringiz o'zlaringizga buyursin, o'zlaringiz, erlaringiz o'zlaringizga buyursin. Baxtli bo'linglar, saodatli bo'linglar. Mana hozir kommentda kelgandek, futbol o'ynab, top o'ynab, quvlashmachoq o'ynab deysizmi? Bekinmachoq o'ynabmi? Nima bo'lsa ham o'ynab, bir-birlaringizga muhabbatlaringiz hammani kayfiyatini ko'tardi, o'zim ham kayfiyatim ko'tarilib ketdi. Uyqu ham qochib ketdi. Xullas kalom qanaqa qilib bo'lsa ham baxtli bo'lsa bo'ldida oilalarimiz islomda ham dinda ham shariatda ham eng asosiy maqsadi mana shu oilani saqlash. Mana bugun mana shu kunlarda Baqara surasini ko'proq eshityapman, Baqara surasini o'qiyapman. Haligi oyat kalimalarni o'qiysiz, tushunasiz, tafakkur qilasiz. Alloh taolo oila borasida ham, taloq, nikoh borasida ham juda ko'p oyat kalimalarda Alloh taolo qani to'xtalib o'tgan, qoyil qolasiz. Oila shu darajada dinimizda, islomimizda e'tiborlikda. Endi huquqlari, ayollar huquqlari, majburiyatlari qo'yaverasiz. Endi juda ham taloq haqida, nikoh haqida, idda mavzulari, hayz, nifos mavzulari bir so'z bilan aytganda er-xotinli munosabatlari va oila mavzusi juda ham keng yoritilganda endi maza qilasiz o'qib tushunib.